İstanbul'da en kadimgi sport müsabakası ötkazılmakta. Tacirbeli ve yaş kurashçılar kuş sınaş üçün meydanga tüşkan. Gulab Pahlavan Afganistan'da ham kurashkan. Ben bilen bir müsabakta tüşün kana, ben ham köp kurashkan ben. Lekin kana kan. Türkiye'ye kelganidan keyin ham maydonni tark etgani yo'q. Tamam Afg'onlar O'zbekistondan bor, Tojikistondan bor. Hamma mamlakatlardan kelaveradi kurashoqlar. Tashakkurli xos qilaman mana bu valiyadan, u muzam hisoblaridan, Afg'oniston hisoblaridan. Ki bizlarni shunday bir kurashni muayyo qilibdi bizlar ya. Kichiklik paytimizda kattakonlar aytar edik ki, oqsoqollar, shunday pahlavonlarimiz bor, shunday kurashayotgan yigitlarimiz bor, yelkasi yerga tegmagan deb. Havo, yo mundoq bor. Siz ham shunday yo'q, bundoq. Tamam, bu vaqt zamonidan bu vaqt zamoni ozgina ayriroq. Bu chunki bu vaqt zamonga yilga bir ko'rash yo 6 oyga bir ko'rash bo'ladi, bir to'y bo'ladi. Bizani yana katta bo'ba va ajdodlarimiz polvonlik qiladi, yilga bir ko'rashga yo yiqitdilar yo ayrildilar. Ya'ni taqriban 10 yilga bir yiqilsalar ko'rashni qo'yinglar, shu onam yerga tegan yo bo'ladi. Yo qarib qolinglar. Haftasiya har hafta ya, har yakshanbida, yakshanba kuni bozor kunida birga ko'rash bo'ladi. Bir oyga 4 hafta keladi. 4 haftada siz 4 taunni ham qibarinda bo'la olmaysiz. Qancha vaqtdan beri kurashyapsiz? Taqriban 11 yarim yil bo'la kurashdaman. Kurash tomoshasiga nafaqat Istanbul, balki Turkiyaning uzoq viloyatlaridan ham afg'onlar kelishgan. Ayniqsa keksalar. Mana deyman, bu ananat o'zbek turkman, bu tashviq bo'lsa, rusht tapsa, bachalar vaqt xush bo'ladi, musofir mulka Afg'onistonda ham otini chiqarsa. Ammo turk tovarda otini bilan qilsa, yaxshi gap. Siz shovqisizmi? Ha, ko'p shovqiman. Hozir qanday ko'ryapsiz misol? Yaxshi gap, yaxshi, yaxshi bo'lishi yaxshi. Avvalgidan xeyli yaxshi. Kurash Afg'onistondagi qadimiy va bugungi kunda yo'qolib ketayotgan sport turlaridan biri. Lekin Turkiyadagi afg'onistonliklar buna bunday kurash musobaqalarini tashkil qilishlari bilan buni saqlab qolishga harakat qilyapti. Bizlardagi hali ham shu qadimgi sistem. Tabaq qo'yamiz, tabaqni ko'targan odam birinchi tabaqni men oldim dedi, maydon o'qiydi. Shu maydonning hammasiga. Ondan so'ng uning muqobiliga chiqqan ham palvon aytadi, mana men sening muqobilingga chiqaman. Bu kishi ham muqobilga chiqqandan so'ng ikkovi kurash tutadi. Kurash musobaqalari necha marta to'xtab qolgan. Ammo muftiy o'g'li kabi Turkiyadagi afg'on tashabbuskorlarining bu xususdagi harakatlari to'xtamagan va shu sabab ham kurash qayta rivojlanib ketgan. Hatayda dunyo chempionasi bo'ldi. Biz palvonlarimizni olib bordik. 7 madalya olib keldik. Ya'ni dunyodagi mamlakatlarda hech biroq bizcha madal olgan yo'q edi. Biz shu Zaytun burundagi xalq, Afg'oniston va shu maydonning xalqi palvonlari borib shuncha haq ayirib keldik. Alhamdulillah. Kurashchilarga sovg'a berish uchun tomoshabinlar hamda to'y o'tkazganlardan pul to'planadi. Kurash Afg'oniston, O'zbekiston va boshqa bir qator O'rta Osiyo davlatlarida azaldan rivojlangan. Lekin so'nggi vaqtlar Afg'onistonda an'anaviy shaklda o'tkazilishi kamaygan. Fazil Ahmad Yalqus, BBC Istanbul.